Davom etamiz. Pasportingizni yoki shaxsiy ma'lumotingizni hech kimga sotmang. Ichki ishlar vazirligi kiberxavfsizlik markazi fuqarolarni ana shunday murojaat bilan ogohlantirmoqda. Ma'lum bo'lishicha, Telegram messenjeridagi UzME Group nomli guruhda O'zbekiston hududiga noqonuniy olib kirilgan mobil qurilmalarni qonunga zid ravishda UzME bazasidan ro'yxatdan o'tkazib o'tishgan. Guruh a'zolari ushbu jinoiy ishni amalga oshirish uchun chet elga chiqib kelgan mingdan ziyod fuqarolarning pasport nusxalaridan foydalangan. Maqsuda Shirinboyeva tafsilotlar bilan. Mamlakatimizda fuqarolarning mobil telefonlari belgilangan tartibda UzME tizimi orqali ro'yxatdan o'tkaziladi. Ma'lum bo'lishicha, so'nggi paytlarda mazkur tartibni chetlab o'tish va buzish holatlari uchramoqda. Demak, shuna holatlarda fuqarolar o'zining pasportini 100 ming so'mga yoki 200 ming so'mga sotish holatlari bo'lyapti. O'rganib chiqib tahlil qilganimizda, bu ijtimoiy tarmoqlardagi fuqarolarning shaxsiy ma'lumotlarini, aynan pasport ma'lumotlarini IMEI koddan ro'yxatdan o'tkazish uchun so'rash holatlari chegara hududlarda, ya'ni shu bojxona nazoratidan fuqarolar kirib kelayotgan paytda qonunbuzarlar kirib kelayotgan fuqarolar bilan suhbat o'tkazib, ularga arzimagan haq taklif qiladi. Pasportingni menga bersang, men o'zimni shaxsiy ishlarim bor, shunda foydalanaman degan mazmunda aldov yo'llari bilan ularni pasportlarini qo'lga kiritayapti. Yoki ijtimoiy tarmoqlardan xuddi shunga o'xshagan mazmunda xabarlar yo'llab, xorijga borib keladigan fuqarolar yoki migrantlarni o'zaro kanallari bor yoki soxta kanallar yasab turib, etta pasport sotib olamiz yoki IMEI registratsiya qilib beramiz. Shuna mazmundagi xabarlarni joylashtirib, aloqaga chiqqan fuqarolardan ma'lum haq talab qilish holatlari ham uzatilyapti. Tahlillarga ko'ra, fuqarolar arzimagan 100 yoki 200 ming so'mga sotgan pasport ma'lumotlari ortidan kattagina ijtimoiy xavflar yuzaga kelmoqda. Aynan ushbu ma'lumotlar asosida SIM kartalar rasmiylashtirilyapti. Mikroqarz yoki katta miqdordagi kreditlar olinyapti. Har xil ijtimoiy tarmoqlarda akkauntlar ochilib, fake xabarlar tarqatilmoqda. Pasport ma'lumotlarini sotgan yoki har xil aldovlarga uchib pasport ma'lumotlarini begona shaxslarga taqdim qilgan fuqarolar dastlab bu o'zining shaxsiy ma'lumotlaridan kimdir g'arazli maqsadda yoki jinoiy maqsadda foydalanganini bilmaydi. Qachonki uni nomiga qanchadir miqdorda mikroqarz olgan yoki kredit olgan yoki uni nomiga SIM karta rasmiylashtirilgan bo'lsa, vaqt o'tgandan keyin huquq-tartibot idoralari uni chaqirgan paytda yoki bank xodimlari uni chaqirib, marhamat qilib kreditingizni to'lab qo'ying degan paytda u bilyapti. Unga katta miqdorda zarar yetkazganligini keyingina anglab yetyapti. O'tkazilgan tahlillar davomida hozirda mingdan ortiq fuqarolarning pasport ma'lumotlari dan foydalanilganligi, eng achinarlisi bu fuqarolar o'zini shaxsiy ma'lumotlaridan yoki pasport ma'lumotlaridan qaysidir mobil qurilmalarni ro'yxatdan o'tkazganligidan bexabarligi aniqlanyapti. Ayni jarayonda Ichki ishlar vazirligi kiberxavfsizlik markazi, axborot texnologiyalari va kommunikatsiyalarini rivojlantirish vazirligi hamda UzME tizimiga mas'ul davlat organlari bilan hamkorlikda tegishli profilaktik tadbirlar o'tkazmoqda. Ularga nisbatan tegishli hujjatlar rasmiylashtirilib, tergov qadar tekshiruv harakatlari olib borilib, qonuniy choralar ko'rilmoqda. Aynan bu harakatlar uchun mamlakatimizda jinoyat qonunchiligida 141-2 moddasida, ya'ni shaxsga doir qonun hujjatlarini buzish bilan bog'liq javobgarlik, jinoiy javobgarlik chorasi belgilangan. To'g'ri, har bir fuqaroning shaxsiy ma'lumoti davlat tomonidan muhofaza qilinadi. Fuqaroga o'ziga tegishli ma'lumotni kimgadir berish yoki sotish uchun hech qanday javobgarlik ham belgilanmagan. Mutaxassislar tavsiyasiga ko'ra esa, ayni jarayonda shaxsiy ma'lumotimizning himoyasi o'z qo'limizda ekanini anglab yetish muhim hisoblanadi. Maqsuda Shirinboyeva, Nodir Xolmatov, Yoshlar.